Jonli efirde ertaro boshlashimiz sababi svet o'chib qolishi ehtimoli bor. Shuning uchun tezroq jonli efirni boshlab o'yinimizni davom ettirishni xohladim. Assalomu alaykum, yana takamiz qo'shildi. Svet o'chib qolishi mumkin, shuning uchun jonli efirni davom ettirishni yoki ertaroq boshlashni xohladim. Svet o'chguncha o'ynab, ana qilib liderni aniqlab yoki o'sha kim savollarimga to'g'ri javob bersa, o'sha odamga paynet qilganimiz yaxshi. Assalomu alaykum. Jonli efirda ertaroq boshlab yubordik, chunki svet o'chib qolishi mumkin. Liderni aniqlab, sovg'asini topshirib, ikkinchi o'ringa paynet qilganimiz ma'qul deb o'yladim. Obunachilar, sizlardan iltimos, kanalimiz mehmonlari iltimos, mana shu tarafda X ni bosib, like bilan podpishka qo'yinglar va albatta bizga podpishka qilinglar. Bizning kanal sizlarga yoqadi degan umiddaman, chunki bizning kanalda ko'p ma'lumotlarni olishingiz mumkin mashina haqida. Imkoni bo'lsa, yana bitta fikrlar bo'lyapti. Imkon qadar harakat qilaman. Nima narsa qayerda nech pulligini bilib video obzor qilib tashab turaman, xohlasanglar. Xohlasanglar jonli efir qilamiz, jonli ko'rsataman yoki premium translyatsiyada, ya'ni ko'rsatib o'tib ketaman qayerda nima nech pulligini. Imkon qadar harakat qilaman. Shuning uchun sizlar bilan nima deydi, bitta fikr qilib hamjihatlikda ish qilsak juda interesni bo'ladi. Assalomu alaykum, takamiz qo'shildi. X ni bosib podpisasa qo'yaringki, bizning kanal sizlarga yoqadi degan umiddaman. Bizning kanalda mashinaga tegishli любой ma'lumot olishingiz mumkin. Zapchasi narxidan mashina narxigacha i mashinangiz motorini qayerda kuchaytirishingiz mumkin. Hammasini ma'lumotini biz beramiz. Qayerda ustalari bor, qayerda misol kuzovni qildirasiz, polirovka, kiraska, bamperlaringiz, например, yoki xadavoy usta, motor usta, motoristlar. Salonni qayerda chiroyli qildirsa bo'ladi. Hammasini bizda bilishingiz mumkin. Bizi kanalda imkon qadar hamma narsani yoritib berishga harakat qilamiz. Endi yangimiz, to'g'ri, kamchiliklarimiz bor, hammasini sekin-astalikda to'g'rilab boramiz. Kamchiliklar uchun uzr so'rayman oldindan. Kelinglar birga yig'ilib hammamiz bugun o'yinimizni topaylik, boshlaylik, ya'ni anaqalarda liderlarni sovg'alarini topshiraylik. Ikkinchi o'ringa 10 ming paynet qilaman. Sirazi hozir. Shuning uchun akalar, ana qilaylik, yig'ilaylik, ko'payishib sirazi o'yinimizni boshlaymiz. Men sizlarga mashinani rasmini ko'rsataman. Sizlar menga marka modelini, yilini aytsanglar, yutasizlar. Bittadan smaylik yig'ilib boradi. Kim oxirida ko'p topgan bo'lsa, liderga 204 monitorni beramiz, ikkinchi o'ringa 10 ming paynet qilamiz. Shuning uchun bizdan yiroqlashmanglar, bu tarafda X ni bosib like bosib chaqiringlar, albatta podpisa saqlaylar akalar. Bizning kanal sizlarni zeriktirmaydi, imkon qadar harakat qilyapmiz. Ko'p narsa, ko'p ma'lumotlar olib keldik. Avtopoygalar haqida ma'lumotlarimiz bor. Qanaqa qilib qatnashsa bo'ladi? Qanday qilib shu yo'lga kirsa bo'ladi? Shuning uchun hamma narsani bilish uchun uvedomleniyani yoqib qo'yinglar. Agar uvedomleniya yonib bo'lmasa, Telegram ssilka orqali bilishingiz mumkin. Mana men sizlarga Telegram kanalimni tashlayman. Nima qanaqaligini bilib olasizlar. Mana shu Telegram kanal orqali yangiliklarni tez bilasizlar. Siz uvedomleniyasi o'chib bo'lsa ham Telegramga kelgan nimani silkani bossangiz YouTube'ga kirib ko'rishingiz mumkin. Merz zapchas deb kichikcha bilan yozsanglar chiqadi. Poyskda poysk berganingizda Telegram kanalimizga ko'p narsalarni tashlaymiz, bilib olasizlar. Undan tashqari telefon raqamimni beraman, kim avtopoygaga qiziqsa 003 00 27, mana shu telefon raqamim. Qana qilib o'sha rallilarda qatnashsam bo'ladi, baggilarda minsam bo'ladi yoki avtokrossda yoki Piskentdagi avtopoligon, ya'ni kolsovoy bor o'sha yerda desanglar, shu haqida ma'lumot olish uchun telefon qilasizlar, olib boraman. O'shalar bilan gaplashib maktab, ya'ni avtoshkolaga kirib o'rganishingiz mumkin. Endi sizlardan uzr so'rayman, bu yerda texnik nosozliklar uchun bu yerda nima bo'lyapti, nima deydi, internetim yaxshi ishlamayapti, shuning uchun uzr so'rayman.
Endi kelajakda yaqin kunlarda veb kamerani yaxshisidan olamiz. U janavoram 150 dollar ekan, xolos. Yaxshisi. Oskolni olamiz, xudo xolosa. Keyin kattaroq videolar qilishga imkon harakat qilamiz. Shuning uchun bizdan uzoqlashmanglar, bizning kanalda obuna bo'linglar, bizning kanalda kerakli ma'lumotlarni barchasini olishinglar mumkin, akalar. Shu yana nima demoqchiman? Yana odam yig'ilsa, hozir o'yinimizni davom ettiramiz demoqchiman. Liderni aniqlaymiz. Lider pastishdi, ana bo'lib qolgan. I ikkinchi o'ringa 10 ming payonet qilamiz. Sразу jonli efirda o'zida. Assalomu alaykum, yana bitta akamiz qo'shildi. Ikkinchi o'ringa sразу 10 ming payonet qilamiz. Jonli efirda o'zida nomerini aytadi. Shuni teraman nomerini. Bosaman ko'zingizlarda oldida. U odam mana shu kommentariyada aka tushdi demaguncha turaveramiz. Xullas akalar, bizning o'yin sizlarga yoqadi. Internetdagi mashinalarni ko'rsataman sizlarga, skachat qilib, mashinani markasi va modelini topasiz. Shuna qilib bizning o'yin shunaqa tarzda davom etadi. Yana bitta mashina ko'rsataman. Kim topsa, liderga 204, Mers 204 kichkina monitor, ikkinchi o'ringa 10 ming payonet. Xo'p, nimaga 100 ming emas deyotganlar bo'lsa ichida, chunki kartamda 100 ming pul yo'q ekan. Endi ishlatib oldim, Jizzaxga borib kelguncha o'zi normal pul ishlatdik. Xullas akalar, yana bitta narsa aytib qo'ymoqchiman. Avtopoygaga qiziqqanlar bo'lsa, bormoqchilar bo'lsa, keyingi nimalarda nima deydi, keyingi poygalarga birga oboraman. Assalomu alaykum. Birga oboraman. Yo'lkira mendan nimaga desiz, nima deydi? Prosta YouTube'da biroq unaqa podpishigini obormagan. Shuning uchun men xohladim podpishilarimizdan birini poygalarga oborib, kim bo'lsa ham, misol kim birinchi menga telefon qilsa, yo'lga chiqamiz 1 soatda yoki 2 soatda desak, kim birinchi telefon qilsa, shu odamni olib ketamiz. Yo'lkirasi tekin. Prosta shu udobstva odamlarga qulaylik yaratish uchun men mana shu narsani o'yladim. Lekin meni g'oyalarim o'g'irlaydigan bloggerlar bo'lsa aytib qo'y, jalba bo'lsaman, bu YouTube'da men qilaman degan ish. Esinglardan chiqmasin. Bu YouTube'da avtorskiy prava degan narsa bor. Avtorskiy prava bu meni, men avtorman bu videolarni. Mendan ruxsat olmasdan qilib bo'lmaydi. YouTube'da shu qulayliklari bor ekan. Xo'p, akalar, nimaga uni o'yladim? Masalan, men poygalarga qiziqaman, mashinalarga kuchaytirilgan motorlarga qiziqaman. Nimaga xohladim? Chunki boshqa blogerlar hech kim o'zini podpishigi bilan podelitsa qilmagan. To'g'ri, videolarni yuborib sizlarga ko'rsatib o'taman, lekin ko'zi bilan jivoy ko'rgan u meni fikrim boshqacha, juda boshqacha emotsiyalar bo'ladi. Boshqacha mazza qilish, nima deydi, uni tushuntirib bera olmayman. Со словами нельзя объяснить, дейді-ю. Сөз бойлығым етмейді оны. Шын түрішке. Шын үшін әкелер, қабыл көлейлер, мені үлтімасымы, мені фікірлерімі, дейді, тұғыры қабыл көлейлер. Масалан, YouTube-ті дейлік, Спартенің машина бар екен, бітті Өзбекистанда бір дана қаленген дейлік. Хамма көре әпті де видеосыны, лекен өзі көзі білен көрмей әпті. Мен шыны қияны кет еткенімді, видео абзор қияны кет еткенімді, прямой эфирде езім. Айты мен сілерге телефон рақамымы, телеграм сілкімізі мен ағалып ташеймінді. Сіз, бірінші сіз телефон қысыз менге, сізі қайырдан болмасын, олып өтіп кетемін. Мысал, Ташкенде болса, онарса, дейлік Ташкенде болса, сіз Намангандан болсыз, телефонлашамыз, жолдарға олып өтіп кетемін. Aynan Toshkentlik bo'lib qolsa, u odamdan jirni abet qilamiz, abet mendan. Bu degani, men zo'r, senda pul yo'q emas, naborot, siz zo'rsiz. Sizlar bilan men zo'r. Nima demoqchiman? Prosta biroq qamagan u narsani. To'g'risini aytaman, biroq unaqa narsa qamagan. Podpishchilar bilan hamjihatlik birdan bir jon bo'lmagan. Men shuni xohlayapman, o'zim akam, o'zim ukam deb birga sizlar bilan bo'lishgim kelyapti shu nimalar, emotsiyalarni. Shuning uchun meni qabul qilinglar. Misol, gap yo'q. Nimalarimiz bo'lsa, homilarimiz bo'lsa, naborot homilar oborsin bizni. Biz qarshi emasmiz. Men oboraman ukam, men abetingni ko'taraman.
yoki любой chiqimini desa men qarshi emasman u narsaga. Просто men podpishchilarimni ham xohlayapman borishini, o'zini ko'zi bilan ko'rishini. Har bir ashi mashina haqida poygalar, bir mashina haqida interesli narsalar bo'lsa, har bir podpishchigimizni olib borsak, ular ham qandaydir mazza qiladi. Mazza, вообще живо ko'rganda u boshqacha nima qiladi? U narsani so'z bilan tushuntirib bera olmayman, aytayapman-ku. Agar yo'q, bo'lmaydi, u fikring yaxshi emas desanglar, gap yo kommentariyada yozib qoldiringlar, u narsani gapirmayman qaytib. Bo'lmagan gap, u yaxshi emas u ishing desanglar. Men просто хочу поделиться, xolos. Просто ashu narsalarni bo'lishmoqchiman. Ko'zi bilan ko'rsin, birga borganimiz, birga kelganimiz hammasi menimcha zo'r bo'ladi. Ko'rib o'tirgan akalarimizga mana shu tomonda X ni bosib, mana shu atrofda no bo'lsa, bunday qilsak X bu yerda mana like bo'lar ekan, mana shu yerda like ni bosib podeshga qilib yuborsangiz aka xursand bo'lardim. Shuncha akalar meni fikrlarimni eshitdinglar, nima ma'noda, nima maqsadda aytyapti bilib, iloji bo'lsa mana telefon qilib aytinglar. Uka, unaqa qilma, mana aql. Endi bizda opt yo'q, to'g'ri. Biz yangimiz, uni ham nazarda tutish kerak. Xo'p, harakat qilamiz imkon qadar interesli kontentlar qilishga, interesli videolar qilishga. Endi hammasi asta-sekinlik bilan. Men prime efir qilmay desam, prime efirni o'zim xohlayapman, o'zim birga boshidan birga fikrlashib, birga gaplashib, nima qilishni xohlayapman. Shuning uchun prime efir qilyapman, akalar. Misol kimlardir vabshe o'zini ko'rsatmaydi. Men ham boshda xohlamagandim. Endi o'zim YouTube'ga qiziqib qoldim. Hamma bilan birgalikda hamjihat bo'lib fikrlashib qilgan narsa mening fikrim juda bir boshqacha bo'ladi. Shuning uchun men prime efirni imkon qadar harakat qilyapman ko'proq qilishga. Yana nima demoqchiman? Misol bizni uzr so'rayman akalar, sovuq. Bizni qanaqa kamchiliklarimiz bo'lsa gap yo aytinglar, biz qarshi emasmiz, lekin endi hamma o'zini fikrlash nimasi bor, o'zini fikriga ega, lekin seni videolaring nepanyatno bo'lyapti deganlarga menga obidna bo'lyapti, chunki men naoborot podpishchilarimga qulay bo'lsin deb ham bozorda ham zapchasta ham mashinani ham avtosportni ham o'zim qilayotgan mashinani hamma joyini olib ko'rsatib tashlab yuribman-da, lekin u odam tushunmayaptikan. Shu tushunmaganlarni men tushuntirib o'taman imkon qadar. Assalomu alaykum, yana bitta akamiz qo'shildi. Bizni kanalda nimasi nepanyatligini men hayronman, nimasi tushunarsiz. Mashinani narxini bilsa, zapchastini narxini bilsa, hamma joyda avtorazbor yo'qligini bilamiz, qayerdaligini bilib olsa masalan, yoki mashinamiz golfimiz qanaqa bo'layotganini fikrlashsak, so'rabsizlar bilan maslahatlashib qilsak, avtosport haqida yangilik, avtosportga qanday qatnashsa bo'ladi, qanday shu yo'lga kirsa bo'ladi, qanday misol shu odamlarni topib bog'lansa bo'ladi, hammasini gapirib o'tayotgan bo'lsam, nimasi ne interesda men hayronman. Endi to'g'ri, fikrlar har xil, hammamizning fikrimiz har xil. Misol mashinani narxini tashlab yetadi bizga desanglar, faqat mashinani narxini qilib yuraveraman gap yo'q. Yoki normalni desanglar, mana shu ketishda ketamiz akalar. Shuning uchun gap yo'q, sizlarda ham fikrlaringizni inobatga olgan holda, lekin kommentariyalarda kutib qolaman. Qanaqa videolar qilay sizlarga? Qanaqa videolar tashlay? Aytinglar, qanaqa video sizlarga yoqsa, shuni harakat qilaman, shuni qilishga. Qanaqa video ko'proq xohlagan bo'lardinglar? Misol, endi hamma har xil fikrda bo'ladi. Mashina bozor deganda mashina bozor tiqilayotibdi-da akalar. To'g'risi. Undan ko'ra hammasini jamlab bitta qilsam, mening fikrim o'zimni podpishchilarimga ham mana shu yerdagi aka-ukalarimga ham qulay bo'ladi degan maqsadda, assalomu alaykum qo'shilganlar uchun. Podpishchilarimga qulay bo'ladi degan maqsadda hammasini bir jamlab ko'rsatyapman sizlarga. Zapchaslarni, mashinalarni, narxlarini, ya'ni avtorazborlarni qo'shilganlar uchun assalomu alaykum. Mana shu tomonda X ni bosib, like bosib, podpisasa qilib yuboringlar akalar, iltimos sizlardan. Deyotganim shuki, qulay bo'ladi degan maqsadda xolos. Qulay bo'ladi. Vaqt keladi,
Vaqt keladi. Hali mashina bozorida hozir ham itak vaqtim yo'q. Mashina bozorida borib video qilib kelgani to'g'risi. Vaqt keladi umuman video qila olmay qolaman mashina bozorida. O'zimizni ish, o'zimizni videolardan bo'shamay qoladigan vaqt keladi. Prosta shuning uchun sizlar ham meni to'g'ri qabul qilinglar, akalar, ukalar. Misol hammalar bilan birgalikda qilaman deyapman mana shu hamma narsani. Qilayotgan mashinani ham imkon qadar qilinadigan proyektni nazarda tutgan mashinalarimiz ham drift taksi qilaman deyapman. Xudo xolisa niyatimizga yetaveraylik hammamiz. Yaxshi niyat ham o'zi katta narsa. Shuning uchun endi prosta men podpishchikni olib boraman degan sababim nima? Endi birov qamagan narsani qilmoqchiman. Mana shu podpishchilarimni ham mazza qilishini xohlaganligim uchun ko'rsin, mazza qilsin degan maqsadda. Xullas, fikrlarni qoldirasizlar, sizlarni fikrlar bilan nima deydi? Ularni ko'ramiz. Keyingi nima jonli efirlarimizda bu haqida gaplashamiz. Endi bugun yakshanba ko'pchilik bo'ladi desam, naborat ozchilik negadir. Shuning uchun akalar, mana videoda ko'rganlar, ko'rayotganlar, keyin ko'radiganlar ham o'zingizlarda fikrlarni qoldiringlar akalar. Sizlarga bizning kanal nimasi bilan qiziqarli emas. Ya'ni kimdir mashinani tashamay vabshe deydi, kimdir faqat mashina tasha deydi, kimdir normalni bo'laveradi aka hammasi bitta deydi yoki uka hammasi bitta normalni uka deydi. Shuning uchun o'zingizlarda fikrlar bildiringlar, qaysi qanaqa kontentlar sizlarga ko'proq yoqadi. Imkon qadar harakat qilaman. Pastish 500 ta odamimiz bor hozirgi paytda. Hozircha endi bu odamlarni YouTube'ga kirmaydigani 400 ta bo'lsa kerak. O'sha vidnada ko'rinyapti. Assalomu alaykum. Shuning uchun aytinglar, qaysi kontentlar ko'proq yoqadi, nimalar ko'proq yoqadi sizlarga? Menga kommentariyada yozsanglar yoki telefon qilsanglar, men imkon qadar sizlarga shu narsani yetkazib ko'rsatib boraman. Endi hali yoritishga harakat qilaman imkon qadar. Test drive'lar xatichi yozinglar, например. Endi harakat qilaman deyapman-ku. Prosta u bitta odam, bitta kalla, bitta kalla, ikkita kalla, ikkita kalla. Bitta odamni o'zing yakka qiylanasan ekan, hamma narsa ulgishing juda ham qiyin ekan. Shuning uchun akalar fikr bildiringlar, aytinglar, o'rgatinglar, men qarshi emasman. E'tiborlar uchun rahmat, boringlarga shukr, Xudo xolasa tez kunda ko'rishguncha.